Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Bugungi juma kungi обзор imizni qilib o'tamiz. Bugungi juma kungi обзор imizda дробилка apparatlar va бензопила lar va yana motobloklar обзор i bo'ladi. Har bittasini alohida alohida chiqib chiqaramiz. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Juma yo'mingiz muborak bo'lsin. Ekranga yaxshiroq o'rnashib oling. Xalqimiz boshladik hozir. Endi дробилка apparatlarni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Mini дробилка apparatlarimiz bemalol ko'rganingizdek mini don solib, donlarni maydalab beradi. Bu faqat qo'ylar, mollarni faqat donini o'zini maydalab bersin degan aka ukalarimiz uchun ishlatiladi. Bu mayda donlar uchun, bunisi esa универсальный, ham donni bilsalaringiz silmagan holida bo'ladi. O'sha holda ham solib maydalasangiz bo'ladi и donni o'zini ham solsangiz bo'laveradi. Narxlariga keladigan bo'lsak, 1 100 000 so'm, 1 200 000 so'm kelib, kelishilgan holda chiroyli narxda olib ketishingiz mumkin. Xalqim, ko'rib turganlaringizdek motobloklarimizni motorlari, hamma narsa yetib kelgan. Endi bugun sizlarga дробилка ni обзор ini qo'yyapmiz. Bu дробилка apparatimiz ko'rib, универсальный eng kichkina apparatimiz. Motorlari ham uyga xonadonbop bo'lib ishlangan. Va undan keyingisi, ko'rgan bo'lsangiz, so'ruvchi дробилка apparatimiz xaltalangan donlarni mayda mayin makka, так, makka, jo'xo, так, xohlagan mayda donlaringizni tiqib qo'yasizlar mana uchiga, sizlarga mayin qilib maydalab beradi. Juda yaxshi дробилка apparatimiz bo'ladi. Bu дробилка apparatlarimiz ham kuchli, ham baquvvat ishlangani uchun pullari bu 3 million so'mdan qilib beriladi. Bular hammasi don maydalash uchun mo'ljallangan. Hozir sizlarga универсальный sini ham tanishtirib o'tamiz. Bular bu yerda xashakni o'ziniki, mana bemalol ko'rishingiz mumkin, xashakni o'ziniki 2 million so'mdan. Xashak donlarni, xashaklarni o'zini maydalash uchun to'rt pichoqlik, olti pichoqlik ishlangan, to'rt pichoq, olti pichoq. Motorlari ham yaxshi motorlardan qo'yilgan bo'ladi. Buni именно buni ustiga воронка li varianti ham yetib kelgan, bemalol ko'rishingiz mumkin, ustiga воронка lari bor. 2 100 000 so'm. Ленточный variantlari ham yetib kelgan, bemalol ko'rishingiz mumkin, воронка lari ham, lentalari bor, olti pichoqlik, 3,5 million so'm. Orqasi juda lentasi katta ishlangan, Samara firmasiga tegishli, 6,5 kilovat motor, 3,5 ming оборот. Oldida pichoqlar, 14 ta qatorli pichoq qo'yilgan: bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10, 11, 12, 13, 14 talik pichoq qo'yilgan. Mana shunaqa qatorda 14 talik pichog'i bor. Oltita original pichoq qo'yilgan va yana qaliniga olti qatorlik original qalin pichoqlardan qo'yilgan bo'ladi. Narxlari 4 million so'mdan, yana ham kelishtirib beriladi. Kelasizlar, olib ketaverasizlar. 2 million so'mdan olti pichoqlik kelib xarid qilishingiz mumkin. Дробилочный apparatlarimiz, ko'rgan bo'lsalaringiz, xitoyniki 2 300 000 so'm, 2 500 000 so'm, 2 800 000 so'm va 2 800 000 so'm. Универсальный si ham yetib kelgan, mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Универсальный imiz esa 3 300 000 so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Mis motor qo'yilgan, sifati ancha yaxshi ishlangan дробилка apparatimiz. Akalar, bularni ishlayotgan variantlarini ham qo'yganmiz. Именно Samara firmamizni ishlangan varianti ham bor edi. Nimaga qo'yganmiz? 6,5 kilovat motor, 100% мед, 100 talik motor qo'yilgan, 90 talik emas, shunisiga e'tibor berasizlar. Olayotgan mahalda motoriga e'tibor berasizlar. Mana bizlarnikini motori, mana 100 talik motor qo'yilgan, 3,5 ming оборот, 100 talik motor qo'yilgan. 100 talik motor qo'yilgandan xarid qilishingiz kerak, chunki sifatlari ancha yaxshi bo'ladi. Katta ish bajaryaptimi, shuning uchun katta motor qo'yishingiz kerak. Mana bunaqa, men sizlarga hozir ko'rsataman. Mana sotuvda kichkina motor bor, sotuvda bunaqa kichkina 90 talik bo'ladi. Shunisiga e'tibor bersangiz, 90 talik motor salgina pullari arzonroq chiqadi 90 talik motorlarni. Akalar, kerak bo'lsa, so'ruvchilardan xohlagan turidan bor. Дробилочный apparatlarimiz оптом bazada, оптом narxlarda bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, qaysi biridan kerak bo'lsa, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz, дробилка larimizni бензиновый motor qo'yib ham ishlatsangiz bo'laveradi. Misol, o'zlaringizga xohlagan kelib, kelishib. Ustiga olishingiz mumkin. Manzilimizni to'g'ri tushuntiramiz. Manzilimiz Toshkent shahri, Arqulov bozori, M39 katta trassa, Vohadan kelishda Qashqadaryo, Surxondaryo, Toshkent shahriga kiraverishda yo'lni bo'yida Arqulov bozor bor. S1 magazin, kelib cheklanmagan miqdorda motobloklar deysizlarmi, дробильный apparatlarmi, xohlagan turidan mavjud. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang, xalqim. Bundan keyingi обзор imiz original Texa, германский Texa motobloklari va original yaxshi yaxshi motobloklarimiz kelgan. Shularni обзор ini qo'ysam. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaringiz sog' bo'lsin.